Hali yurishimiz kerak bo'lgan masofa shunchalar uzoqki. Bilaman. Ammo qara, qayergacha keldik. Men shunchaki yetib borolmasam kerak deb o'ylayapman. Uyimni hech qachon topolmayman. Bilasanmi, ba'zida ong egasiga hiyla qiladi. Hech narsani eplolmaysan, hech narsadan umid qolmadi deydi. Lekin men bir narsani kashf qildim. Sen suyukli va muhimsan. Aynan sen bu dunyoga boshqalar keltira olmaydigan narsalarni olib kelasan. Shunday ekan, bardosh qil. Senga nimadir bo'ldimi? Sizlarga aytmagan bir sirim bor. Nima ekan? Men ucha olaman. Ucha olasanmi? Ha. Biroq parvozim boshqa otlarning hasadini keltirgani sabab uni to'xtatdim. Ucha olasanmi, yo'qmi? Biz baribir seni yaxshi ko'raveramiz.